Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz Muslima ayol qizlar. Ko'ylak uzun, ro'molli, 90% yorli, nomus ulug' va orli, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Beorlarga o'rnakdir, yuzlaridan yog'ar nur, dili toza so'zlardir, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Suhbatlari Allohim, sog' bo'laylik ilohim, Robbiga yetsin ohim, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Ulguradi bor ishga, munosibdir olqishga, arzidirlar sevishga, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Yurishmas ochiq-sochiq, qo'lida choynak sochiq, chehrasi kunday ochiq, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Hamdardi Qur'oni bor, o'qishga nur oni bor, bahonaga emas zor, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Malika bu qizlarni, to'linoy yulduzlarni, vasfin et yorug' yuzlarni, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. Muslimalar jon jahon, har biri jonlarga jon, asli shulardir janon, hayoli itoatli muslima ayol qizlar. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh, hayoli itoatli muslima ayol qizlar.